Qadrdonlar, variantga Gentra qidirib yurganlar uchun mana tayyor o'sha katta bolalarda qop-qora bayridan olib kelib qo'ydik. 2022-yil ishlab chiqarilgan, краска lari абсолютно toza, yurgan пробег i ham 64 mingga yaqinlashib qolibdi. Avtomat коробка, обогрев сиденья, видеорегистратор, pultlarigacha bor, polilarigacha qo'yib qo'yilgan, to'rt американка оптра faralarigacha taqib qo'yilgan, даже propanlarigacha установка qilib qo'yilgan. Olib haydashlar uchun tayyor mashina. Xullas, bu variantga beriladi. Naqd pulga gaplashsalar ham bo'ladi. Naqd pulga 12 200 dollar deyishdi. Variantini o'zlaring kelib, o'sha nomerlarni описание da qoldiraman, telefonlashib, tekshirib, baraka qilib olaverasizlar. Turgan adresi Qo'qonda. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga o'tib obuna bo'lib qo'ysalaring, shunaqangi variantli mashinalarni ko'proq qo'yib borishga harakat qilamiz. Sizlar xohlagan любой mashinani variantga topib qo'yib berishga harakat qilamiz va bitta laykni qizartirib qo'yinglar. Shunaqangi variantga Gentra qidirib yurgan tanishlarga shu videoni jo'natib qo'yinglar. Joninglar sog' bo'lsin, o'zinglar ehtiyot.